Assalomu alaykum. Hozir mana Rasul Kusherbayev, Oliy Majlis deputati. Shulardan bugungi murojaat bo'yicha fikrlarini so'raymiz. Rasul aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi prezident murojaati sizda qanaqa taassurot qoldirdi? Umuman nima sizni e'tiboringizni ko'proq tortdi? Raqamli iqtisodiyotga o'tish masalasiga alohida urg'u qaratildi. Mana shu narsa ko'proq e'tiborimni tortdi, to'g'risi. Chunki boshqa chiqishlarda bunchalik katta e'tibor berilmagan, endi bo'lgan e'tibor, lekin bunaqa vazifalar ko'p belgilanmagan edi. Million dasturchilar loyihasi haqida ham gapirildi. Bu O'zbekistonda shu loyiha amalga oshirilsa, O'zbekistonda dasturiy mahsulot ishlab chiqaruvchilarni, mahalliy shunaqa ishlab chiqaruvchilarni bir ko'payishiga va shu bilan birga biz dastur mahsulotlarni eksport qilish orqali daromad olish bir imkoniyatiga ega bir muhit yaratilishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Men shunga juda ham qattiq e'tibor qaratdim. Va korrupsiyaga qarshi kurashda ham bilamizki, shu zamonaviy axborot texnologiyalar yordam beradi. Korrupsiyaning dushmani bu ochiqlik. Zamonaviy texnologiyalar, axborot texnologiyalari orqali demak ochiqlikni ta'minlash mumkin, korrupsiyani ulushini kamaytirish mumkin. Shu haqda ham alohida to'xtalindi. Bu nima deydi, bu ko'p kutishi shart bo'lmagan ishlar. Buni tezkor amalga oshirib, uni natijasini qisqa muddatda ko'rish mumkin. Masalan, shuning uchun masalan mana takliflar qo'yildi, ya'niki tibbiyotda, oliy ta'limda, qurilishda mana axborot texnologiyalarini boshqaruv sohasiga to'liq kiritish masalasi qo'yilyapti. Va shu orqali korrupsiyani oldini olish mumkin. Chunki ochiq oshkora ko'rilib turgan joyda korrupsiya deyarli bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Va u yerda jamoatchilik nazorati bo'ladi. Endi undan tashqari tadbirkorlikni erkinlashtirish masalasida bir qator takliflar bildirdi, xususan bir qator jinoyat turlarini o'sha yengillashtirish yoki umuman shu yo'nalishda jinoyatga tortmaslik, ya'ni uyushgan guruh sifatida bitta yuridik shaxs ishtirok a'zolarini o'sha jinoyatga tortmaslik masalasi qo'yildi. Bu ham juda katta gap. Buni tadbirkorlar yaxshi tushunadi. Alohida muhim ijtimoiy muhim masalalar yuzasidan alohida jamoatchilik muhokamasi, ekspertizasi o'tkazish masalasida mana alohida jamoatchilik palatasining tuzilishi bo'yicha berilgan taklif ham juda ham katta gap. Ochig'i O'zbekistonni demokratik yo'ldagi bitta qadamlardan bittasi bu. Bu haqda ko'p gap bo'lardi, lekin hali tashabbus bo'lmadi. Mana yaqin vaqt ichida buni ham qabul qilsak, demak umumiy islohotlarni ketishi ustidan, idora tashkilotlarda mansabdor shaxslarni xatti-harakati ustidan o'sha jamoatchilik nazoratini o'rnatadigan, menimcha eng katta bir kuchlardan bittasi bo'ladi bu jamoatchilik palatasi. Takliflar berishda, nazorat qilishda. Rasul aka, mana biz ko'ramizki, ko'p deputatlar bor. Ular saylovgacha juda bir katta-katta va'dalar berishadi, nomzodlar. Xo'p, shu masalan saylov yakunlandi deylik. Yana o'sha eski hamom, eski tos avvalgidek holat bo'lib qolmayaptimi sizningcha? Men har kuni deputatlarni har kuni ko'raman, har kuni ular bilan yuraman. Menga hech narsa o'zgargandek tuyulmayapti shuning uchun. Faqat o'zgargani shuki, yangi deputatlar paydo bo'lgan. Endi uni chetdan qaragan odamga shunaqa tuyulayotgan bo'lsa, demak shunaqa. Uni men bilmayman. Men aytmoqchi bo'lganim, nimaga ular siz kabi masalan ijtimoiy tarmoqlarda chiqish qila olmaydi? Imkoniyati yo'qmi? Yo'q, u men kabi men bir narsani qoyil qilib chiqaryapman demayman, faqat shu qilayotgan ishlarni qo'yib boryapman. Keyin ba'zi masalalarda qattiq-qattiq turishga to'g'ri kelyapti. Bu deganim, faqat men shunaqaman, qolganlar unaqa emas deb aytish noto'g'ri, to'g'risi odamlar o'zidan so'rash kerak. Men qayerdan bilay uni? Endi Rasul aka, balki shu siz qo'yayotgan Telegram kanalingizdagi postlar ortidan prezidentni e'tiboriga tushgansiz degan o'y xayollaram bor. Buni bilmayman. Ko'p urushishga to'g'ri keldi, lekin bilganim shuki, ko'pchilik bilan urushib qolganman. Ko'pchilik yoqtirmaydi, betimga ham aytib turishardi, jonga tegding deb. Ayrim bizni nimalarimiz, mansabdorlarimiz qayta saylanganda xafa bo'lganlar ham bo'ldi. Menimcha bu normal holat. Kimgadir yoqasiz, kimgadir yoqmaysiz, lekin ya'ni odamlar bilan davlat tashkilotlari yoki mansabdorlar o'rtasida konflikt chiqqan vaqtda deputat har doim odamlar yonida bo'ladi va narga mas'ul odam sizdan xafa bo'lish, deputatdan xafa bo'lish mumkin. Bu tabiiy hol.
shuning uchun o'rtadagi odamga oson emas, yonadida bu deputat odam shunga tayyor bo'lish kerak. Yonib ketishingiz mumkin va yonib keta shunda ham, lekin bu buni nima yelkadagi ish shunaqa o'zi aslida. Agar shu yo'q, men yonishga nima tayyor emasman, u mening qo'limdan kelmaydi, unda deputat bo'lish kerak emas. Bu maydon shunaqa maydon, bu chidaganga chiqaradi. Shunaqa deb o'ylaysiz albatta, menimcha. Shunaqa deb o'ylayman, lekin o'zimda unaqa bo'lmasam kerak. O'zimcha unaqa demasdirman deyman. Endi buni odamlar, ya'ni bahoni odamlarning o'zi berish kerak. Deputat o'ziga o'zi baho bera olmaydi va bu noxolis chiqadi. Tushundingizmi mana? Endi oxirgi savol Rasul aka, mana yaqinda prezident Shavkat Mirziyoyev sizni o'zingizdan turg'izib, ko'pchilik oldida maqtadilar. Shuning sababi qisqa qilib tushuntirib bersangiz. Nimalar qildingiz bu uchun? Uni sababini prezidentdan so'raylar, men qayerdan bilaman? Qiziq ekansizlar. Shuni ozgina tushuntirib bersangiz. Yo'q, men qayerdan bilay, nima uchun unaqa dedilar? Uni e'tibordasiz, ko'pchilikka e'tibordasiz. Shunga balki bizning shuni oltidan sizni maqtayotgandirlar deb sizga shunaqa savollar bo'ldi-da. Uni mendan so'ramang. Uni qolganlardan so'rang, men qayerdan bilaman? Siz ishingizni ko'rsatasiz. Bo'ldi. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Rahmat intervyu uchun.